Fotolar айдап ko'rdik. Maslahat qilishingizda bizga biz borib turib бесплатно buni olasizlar, только narsa zakazini zakaz berasizlar. Assalomu alaykum, ahli YouTube aynalar, qandaysiz, zo'rsizlarmi? Salomatlik zo'rmi? Gulistonning sentrida Shporter sotiladi ekan. CRD 133 Porter 2, yili 2016 ekan. Mashinaning dokumenti 100% bor. 7 oylikmi dokumenti bor. Короче. Mashinani ko'rsatdik. Mashin mexanik. Пробег qilsak 146 453 ekan. Salonlari ham kengish. Вообще buni olgandan keyin только zakazda yurasizlar aynalar. Uyda turmaysizlarda uyda. Вообще zo'r Porter. Porter 2 ballonlar CRD 133 ballonlarni ko'rsatdim. Ballonlari, 6 ballon ham yangi, akkumulyator ham yangi. Короче, nahadi mana shunday. Buni olasizlar, только narsa zakazini zakaz berasizlar. Buni narsa qilasizlar aynalar. Olib qo'yinglar. Mashinaning narxi 120 ming deydi. Mashina egasining nomeri 902 57 77 72, telefon qilib turib bemalol savdolaringizni qilib olasizlar. Ikkinchi nomer o'zimning nomerim. Chiqingizlar, kimningki shunday mashina bormi, uchastkasi bormi, sotiliq chiqingizlar bizga, biz borib turib бесплатно sizlarga yordam qilamiz sotishda. O'zimning nomerini shu yerga qo'yamiz: 909 44 65 77 ga telefon qilinglar. O'zim borib turib shu xizmatlaringizda bo'lamiz. Biz xalqning xizmatida deb chiqqanmiz, nasib qilsa xizmatlaringizda bo'lamiz. Sizlar layk bosib, поддержка qilib tursanglar, hammasi bo'ladi, zo'r bo'ladi. Jonlaringiz omon bo'lsin. Fotolar haydab ko'rdik. Olti sportsli Porter. Bilganlar bilar, bilmaganlar haydagandan keyin biladi. Jonlar zamon bo'lsin. Podeshka.